oshiqlaring poyingga gul sochib ham bo'ldi. Xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Ko'nglim qo'ysa bulbuldan ham, guldan ham. Qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham. Agar bir zot yig'lasa chin dildan ham, onam yig'lar, onam u. Sig'may qolsam shundayin keng jahona, osmonlarga ruhim bo'lsin ravona, jonsiz tanam ustidan ham parvona, onam yig'lar, onam u. Chiroyingiz gullar naslidan, go'zallarning naqshsiz ona, qolishmaysiz bahor faslidan, siz hammadan yaxshisiz ona. Selamun aleyküm. Baharın en güzel ayı 18 Mart ile bütün kadınlar ve kızlar için kalbimden tebrik ediyorum. Allah daima sizlere mutluluk ile ödüllesin. Hayatınızda hiçbir zaman yüzünüzde gülümsemeler eksik olmasın. Qalblardagi chiroyli tilak, savoblardan beradi darak. Sizga izhor aylayin istak, 8 Mart bayramingiz bo'lsin muborak. Bahor oftobidek chehrangiz kulsin, doimo tabassum hamrohiz bo'lsin, kirgan bog'laringiz gullarga to'lsin, 8 Mart ayyomingiz muborak bo'lsin. Ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Onani ta'rifi-yu tafti boshqacha, to'lsa hamki hatto 90 yoshgacha. Ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda, yashash boshqacha. Shirin suhbatlar qurib, avval ona mehriga to'ying. Dunyo ishin bir chetga surib, onangizni bir yo'qlab qo'ying. Beshik quchib tunlari bedor, siz uchun qalbi chekmasin ozor. Balkim qumsa qolgandir diydor, onangizni bir yo'qlab qo'ying. Xasta ko'ngli armonlarga boy, yo'lingizni kutar yil oy. Sog'ingandur sizni hoy-nahoy, onangizni bir yo'qlab qo'ying. Holin so'rab kelmas bir kishi, bir xil o'tar bahoru qishi. Tugamaydi bu dunyo ishi, onangizni bir yo'qlab qo'ying. Dunyo asli bir ko'hna bozor, kim kimga zor, kim kimdan bezor. Yolg'izlikdan chekmasin ozor, onangizni bir yo'qlab qo'ying. Orzu so'ngan armon bilan, o'tar umri yarim jon bilan. Hech bo'lmasa bitta non bilan, onangizni bir yo'qlab qo'ying.